Mongol film namoyish etadi. Araft, Chingizxon askarlari. Araft so'zi 10 ta degan ma'noni bildiradi. Shuningdek, bu so'z qadimiy Mo'g'ulistonda harbiylar va oddiy xalqni boshqarishda o'nliklar tartibiga qat'iy amal qilinishini anglatadi. Araft deganda qurolli kuchlar tarkibidagi eng kichik jangovar qism tushuniladi. 13-asrda Chingizxon Mo'g'ul qabilalarini birlashtirishga urindi. Navbatdagi shafqatsiz jangdan so'ng uning ko'plab askarlari vabo kasalligidan nobud bo'ldi. Xon bir Araftga olis tog'lardagi tabibni olib kelishni buyuradi. Yaxshi keldingizmi, janob? Yaxshi, rahmat. Araftda ishlar qalay? Dushman tormor etildi. Ortga qaytishga tayyormiz. Xulun qabilasi bilan bo'lgan bu jangda askarlaring jasorat ko'rsatishdi. Barakalla. Lekin qo'mondon Saxir, hozir uyga qaytishning mavridi emas. Xo'jayin senga Xulun qabilasidan tabib izlab topish vazifasini yukladi. Bosh ustiga, janob. Aslmedia.net taqdim etadi. Buyuk xon buyrug'ini qabul et. Chingizxon ushbu mas'uliyatli vazifani aynan senga ishonib topshiryapti. Hushyor bo'l, omad yor bo'lsin senga. Tajribali tabibni izlab, Araf Chingizxon tomonidan bosib olingan Xulun qabilasi yerlariga kirib bordi. Isyonchilik kayfiyati u yerlarda hamon avjida edi. Tog'li o'rmonlarda Arafni yana qanday sinovlar kutayotganini hech kim bilmasdi. Yerdan ketamiz.
Toxta. Yon atrofni yaxshilab tekshiring. Sizlar shu yerda qoling. Sizlarni yolg'iz qo'yib yubormasligim kerak edi. O'g'lim. O'g'lim qani? O'g'lim qayerda? Qidiring. Qidiring. Hoy. Shoshma. Bu yerga qo'l cho'zma. Gapimni tushundingmi? Hoy. Tegma deyapman. Ushla. Yaxshi olovga qara. Muhtangir. Ulardan ochman. Kim och emas ekan? Sabr qil. Sabr qiladigan holim yo'q. Hech bo'lmasa biroz tatib ko'ray. Hamma tatib ko'raversa nima qoladi? Xiralik qilavermaslik uchun. Mana bu yog'ni chayna. Ushla. Olovga ko'z quloq bo'l. Och bo'rni bir bo'lak yog' bilan aldadi. Bir kuni u menga nima yeyishim muhim emas. Qorinni to'ldirib olsam bo'lgani degandi. To'g'rimi, Salve? Albatta, xuddi shunday. Qappaygan qorindan yaxshisi bormi? Yig ovozini eshitib, ortga qaytdim. U yerda shu bolakay yotardi. Uni tashlab keta olmadim. Va o'zim bilan olib keldim. Bu bolaning peshonasi yarqiragan ko'rinadi. Bola katta qilish oson emas. Kimdir unga g'amxo'rlik qilishi kerak. U jin bolalarni yaxshi ko'radi. Bolani unga ber. Men uni u jinga bermasdim. Og'ziga bir bo'lak quyruq moyi solib shu yerda qoldirgan bo'lardim. Yig'lama kichkintoy. Ehtimol u jasur yigit bo'lib ulg'ayar. Yig'lama, bo'ldi. Nega bizdan so'ramading? Axir o'zingga ayon. Ochko'zlikda Sulbekning oldiga tushadigani yo'q. Endi esa yana bitta og'izni to'ydirish kerak. Muhtangirni ko'pdan beri bilaman. Lekin birinchi marta undan jo'yali so'zlarini eshityapman. To'g'ri aytdi. Yana bitta og'izni bizga nima keragi bor?
Sulbek, bola bizga omad keltirishi mumkin. Faqat qay biringiz unga g'amxo'rlik qilasiz? Menga unday qaramang. Bu haqda hatto eshitishni ham istamayman. Muxtanger, axir ichimizda eng g'amxo'r va xushfe'l odam sensan. Kim olib kelgan bo'lsa, o'sha g'amxo'rlik qilaversin. Men rozi bo'lmayman. Umid ham qilmang. Ota, xato qildim. Yo'q, tashvishlanma. Kimningdir hayotini saqlab qolish xato bo'lishi mumkin emas. Nega kulasan? Kechga tayyormisan? Bolani olib ol. Muxtanger, tasmani tort. Ujim, yordamlashib bor. Mana bu bo'ri vachchani biroz ushlab tur. Yur jonivar. Yur. Muxtanger bechora bolaga nega qo'pollik qilayotganini hech ham tushuna olmayapman. Bu qo'pollik emas. Qo'pollik bo'lmasa unda nima? Bizning odatlarimizga ko'ra o'limidan so'ng faqat haqiqiy bahodirlargina bo'rilarga yem bo'lishi mumkin. Xo'sh, nima bo'pti? Muxtanger bu bolakayni qahramon bo'lib voyaga yetishini istayapti. Qani? Bolani menga ber. Aslmedia.net siz izlagan filmlar makoni. Yog'och ko'mir hali sovumagan. Demak, ular shu yaqin atrofda. Qo'mondon, shu yerda to'xtash kerak. Men o'lguday ochman. Qorningdan boshqa darding yo'q shekilli. Tinchlan kichkintoy. Tabibning vatani shu yer ekan-da. Eshitishimcha, u qishda tog'larda yashar ekan. Yozda esa uni topishning imkoni yo'g'imish. Demak, uning manzili hech kimga ma'lum emas. Buvajon? Ha. Bu yil o'tovlanlar juda tez o'syapti. Ha, to'g'ri. Bu yil yomg'ir ham, shamol ham ko'p bo'ldi. Yana yig'ib olish kerak.
Hozir dorivor o'simliklarning ayni barra vaqti. Mag'lubiyatdan so'ng Xulun qabilasining sardori Huqtemur g'arbga yo'l olishni rejalashtiradi. Biroq yillab davom etgan janglardan so'ng u betob bo'lib qoldi. Faqat tajribali tabibgina uning hayotini saqlab qolishi mumkin edi. Unutma, eng yaxshi himoya hujum sanaladi. Hamma vaqt himoyalanish noto'g'ri. Barakalloh, ayna. Nachi. Qo'yning terisini buncha iylayvermasang, bunaqada yirtib yuborasan. Qancha ko'p iylasam, shuncha yumshaydi. Ha, iylangan po'stin ipakdek mayin bo'ladi. Uni kiyib yurgan odam uzoq yashaydi. To'g'ri aytasiz. Ilgarilari bobolar uyda o'tirib, nabiralariga g'amxo'rlik qilardilar. Chindan ham shunday edi. Xonning buyrug'ini tezda bajaramiz-da, hammamiz oilamizga qaytamiz. Ajoyib ish bo'lardi. Rahmat. Izlari ko'rinyaptimi? Hukmdorim, ular tog'larni tark etishgan. Qara, izlar. Bu kiyik bo'lsa kerak. Yo'q, izlar kiyiknikidan ancha katta. Ehtimol shohxona ziyofat qilarmiz. Men atrofni ko'zdan kechiraman. Sen chelakni suvga to'ldir. Bo'riday darg'azab bo'lish kerak. Shundoq ham darg'azabman. Shuningdek qoplon kabi chaqqon bo'ldi. Nimadir bo'lyapti. Jim. Thank you.
Kimdir izimizga tushgan ko'rinadi. Chindanam bizni ta'qib qilayotgan bo'lsa, buning sababchisi bolakay bo'lsa kerak. Uni daraxtga bog'lab ketish kerak. O'zlari topib olishadi. Uni tashlab ketgan taqdirimizda ham bizni tinch qo'yishmaydi. O'ylashimcha, ular qabiladoshlarining o'limida bizni ayblashyapti. Shu bolani olmaslik kerak edi. Nima bo'lgan taqdirda ham buyruqni bajarishimiz shart. Hammasiga vaqt hakam. Aqllilik qilma. Har qanday sharoitda ham bu bolani tashlab qo'ymaymiz. Shovqin solmay yo'lga otlaning. Tanu jonimiz yaratganga omonat. Salom janob. Salom. Muhtaram otangiz Xuxtemur dono inson. Tabibni olib ketish yer u ko'kni shifodan mahrum qilishdek gap. Shunday emasmi? Yo'lingda g'ayrioddiy biror bir narsaga duch keldingmi? Yo'q. Nega buni so'rayapsiz? Biron nimadan xavotirdamisiz? Bu qadar ehtiyotkorlik meni shubhalantiryapti. Janob, biz xavf ostidamiz. Sizga yaxshi tanish bo'lgan dushmanimiz shu yerlarda izg'ib yuribdi. U tabibni izlayapti. Uning ismi Xuxtemur. Ishonching komilmi? Xuxtemur? Ha, gap shundaki, u bilan uchrashish uchun ko'pchilikdan iborat guruh yo'lga chiqqan. Shejirsana qani? Bilmayman. Yon atrofni ko'zdan kechiraman degandi. Keyin ko'rmadim. Aslida dunyo juda tor. Uni bu yerda uchratish kimning xayoliga kelibdi deysiz? Ehtimol bolakayning oilasini Xuxtemur yo'q qilgandir. Janob, tabibni qo'lga olish kerak. Kuch bilan bo'lsa-da qaytarish kerak. Bo'lmaydi. Unda nima qilamiz? Qo'l qovushtirib kutishimizni istayapsizmi? Sabr qilishimiz kerak. Keyin nima bo'lishini vaqt ko'rsatadi. Janob,
Tabib anavi yerde yaşaydı. Bunu qayerdan bila qolding? Chindan bilaman, menga ishoning. Qurollaning, yo'lga chiqamiz. Bizni olib bor. Xo'p bo'ladi. Siz haddan ortiq bezovtasiz. Tomir urishingiz, salomatligingiz u qadar yaxshi emasligidan dalolat beryapti. Bir muddat orom olishingiz kerak. Muhtaram tabib, buni ko'p marta aytganman. Yana qaytaraman. Men xotirjam bo'la olmayman. Chunki qabilam qum misoli tarqalib ketdi. Unga boshchilik qiladigan inson yo'q. Shundan tashvishdaman. Biz bir zaminda yashaymiz va barchamizning ajdodlarimiz bitta. Nega jang qilmoq kerak? Nima uchun muqaddas osmon ostida birlashib bir millat bo'la olmaymiz? Shunday bo'lishini men ham juda istardim. Ammo afsuski ishonchli va sadoqatli birodarim yo'q. Shu sabab ba'zan tavakkal qilishga majburman. Agar siz menga biroz yordam bera olganingizda edi, xalqni birlashtirgan bo'lardim. Xabarim bor. Sizning ota-bobolaringiz Qiyan Mo'g'ullarga doim nafrat bilan qarashgan. G'alabaga erishish oson emas. Lekin dushmanni qurolsizlantirishning eng yaxshi usuli u bilan jang qilish emas, sulh tuzish sanalgan. Siz haqsiz. O'g'itlaringizni qadrlayman. Ammo Temuchin ikkimiz uzoq yillardan buyon dushmanmiz. Unga tobe bo'lgan taqdirimda ham bunga chek qo'ya olmayman. O'zbek va xorij filmlari premyeralari, Maroqli xordiq, Do'stlar davrasi. Bularning barchasi bir manzilda. Aslmedia.net. Biz bilan birga bo'l. Quq Temurning o'g'li Xarxor o'g'lini va xalqni qutqarish maqsadida Araftning iziga odam qo'ydi. Tabibni izlab yo'lga tushgan Araft katta xavf bilan to'qnash keladi. Iz qoldirmaslik uchun soy kechib boramiz. Qani ular? Janob, ular qayerda? Ularning izini yo'qotdik. Janob. Bu qizni kecha uchratgandim. Ya.
Qizalog'im, nima gap? Gapiraver. Xarxor va Buxa bu yerga kelishyapti. Aslmedia.net. Ota, nega hanuz shu yerdasiz? Nimani kutyapsiz? Araf yaqinlashyapti. Yaqinlashyapti? Ular shu atrofda. Ular xotinimning otasinikida bo'lishgan. Xotinimni o'ldirishdi va o'g'limni o'g'irlashdi. Ularning ketiga tushgandim. Ammo o'rmonda izlarini yo'qotdim. Tushunarli. Demak, ular 10 kishi. Hoyna hoy ularning maqsadi tabibni qo'lga olish bo'lsa kerak. Ota, o'ylab o'tirmay cholni oling deb bu yerdan keting. Ularni bitta qoldirmay qirib tashlayman yoki o'zim o'laman. O'zim. Bu qakabi qaysar bo'lma. Unutma. Mening hayotim tabibning qo'lidadir. Agar tirik qolsam, maqsadga erisha olaman. Qudratli jangchilarni to'plab, Temujinni mag'lub qilaman. Shundagina qonunan o'zimizga tegishli bo'lgan yerlarni qaytarib olishimiz mumkin. Hozir esa sen mudofani kuchaytir. Hammangiz ortimdan yuring. Tashvishlanmang. Bu soqchilarga ishonsa bo'ladi. Ha. Xonim, siz hech ikkilanmay menga suyanishingiz mumkin. Sizni o'zim himoya qilaman. Qo'rqmang. Mening ismim Shijirsana. Bizga tabib kerak, boshqa hech narsa. 3 kundan buyon shu yerda kutyapmiz. Bu yerni Huq Temur qo'riqlayapti. Bobomning oldiga kira olmaysiz. Ket jonvar. Aytingchi, qachon ketasizlar? Menimcha erta tongda. U holda men ketishim kerak. Tabibni qanday ozod qilsak ekan? Ertaga tongda u tepalikka chiqib ibodat qiladi. Mayli, men boray. Isming nima? On Munuhli.
Ahay, bugün jang qilamizmi? Nega bunday deb o'ylayapsan? Chunki boyadan beri muqaddas osmon bilan so'zlashyapmiz. O'g'lim. Tushun. Jang qilishni hech kim istamaydi. Ahay. Ayting-chi, o'limdan qo'rqasizmi? O'lim oldidagi qo'rquvni yengish kerak. Aks holda juda tez o'lasan va tezda unutilib ketasan. Qahramonning o'limini esa hamisha yodda tutadilar. Bizning askarlarimiz doim mardlarcha jang qilishgan. Gaplarimga ishon. Men bunday o'limdan zig'ircha ham qo'rqmayman. Qanaqa o'limdan qo'rqasiz? Men dardga chalinib, birovga ortiqcha tashvish bo'lishdan juda qo'rqaman. Tushundingmi? Qanchalar ajoyib oqshom. Olovli nayzalar bilan o'q otilgani esingizdami? Ha, esimda. Siz yaxshi uddaladingiz. O'zingizda ham chakki chiqmagandi nazarimda. Men boray. On munxli. Sen bilan gaplashib olishim kerak. Yaramaz, iş yokmaz. Uxlab yotganingda qancha askarlarni qirib tashlashlari mumkinligini tasavvur qilyapsanmi? Dushman izimizga tushgan damda hushyor bo'lish o'rniga uxlayapsan. Etir, qanday uxlab qolganimni o'zim ham bilmayman. Qaytib uxlaganingni ko'rmay. Xotirjam bo'l. Sen askar bo'lmasliging kerak edi. Otang bechora allaqachon haqiqiy askarga aylangansan deb o'ylasa kerak. Sen esa otam jangda halok bo'lganida men hali go'dak edim. Askar bo'lishga qaror qilganimda oyim juda xafa bo'lgandi. Men ham otamga o'xshab qaytib kelmasligimdan qo'rqdi. Etir. Uni
qaytib ko'rmaslikdan qo'rqayapman. Agar yana uxlab qolsang, qaytib ko'rmasliging aniq. Biroz dam ol. Ujim. Onası bor odamlar o'lmaydilar. Ertaroq yo'lga tushganimiz ma'qul. Tog' ruhlarining haqqiga ibodat qilishim kerak. Ular bizni qo'llashlari mumkin. Yaxshi. Qo'riqlash uchun bir nechta askarni qo'shib yuboraman. Ibodat paytida askarlarning keragi yo'q. Yaxshisi shu yerda qolib yo'lga hozirlik ko'rishsin. Bugun tunda yomon tush ko'rdim. Hayotim xavf ostida ekaniga ishora qilindi. Tushunyapsizmi? Shu sababdan nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz lozim. Kichkintoy, ota-onang qayerlarda ekan, a? Tabib. Tabib. Sizni tanimayman. Menda Chingizxonning shaxsiy buyrug'i bor. Uni sizga ko'rsatishim mumkin. Mana, qarang. Buyuk xonga sharaflar bo'lsin. Unga bo'lgan hurmatim va sadoqatim mustahkamdir. Ammo men asirlikdaman, ketishim kerak. Harchand istamay, hozir sizga yordam bera olmayman. Meni kechiring. Kechiring meni. Kechiring. Araft!
Achin. Unga suv ber. Men buyuk xonga xizmat qilolmaydigan ko'rinaman. İltimos, buyruq yozilgan taxtachani ko'rsating. İmperator buyruq taxtachasini ushlab turib, so'nggi istagimni bajarishga so'z bering. Ha, xotirjam bo'ling. Istagingizni bajarishga so'z beraman. İltimos. Nabiramning hayotini saqlab qoling. Nabiramning hayotini saqlab qoling. Tabib. Tabib. Aslmedia.net siz uchun maxsus. Ular yaqinlashib qolishdi. Ketish kerak. Janob, uni o'ldirishibdi. U mana shu nayza bilan o'ldirilgan. Mana. O'ldirishdi. On mungli. Bu ayni himoya qila olmadim. Uni qutqarish uchun o'sha yerda bo'lishim kerak edi. O'lganiga ishonching komilmi? Uni kim o'ldirdi? Javob ber. Xarxor qayerda? Qizning ortidan bor. Tezroq. Ahvoling qanday? Nachin, suv ichib ol. Afsuski sizga ortiq xizmat qila olmayman. Meni shu yerda qoldiring. Ettar. Otang ikkimiz. Qiyomatli do'stlar edik. Sen o'g'lim bilan do'stlashishing kerak.
Fakat fakat şu yerde can berişimge yordam ber. Ketinglar. Vaqtingiz juda oz. Keting. Muqaddas osmon, ona zamin, jasur jangchimizni o'z bag'ringizga oling. Bechora o'n munxli. Qotillar uzoqqa ketib ulgurmagan. Qiz uchun va tabib uchun ulardan qasos olaman. Bu ishni menga qo'yib ber. Sho'rlik nachin. U har kuni ajdodlarimiz ruhiga ibodat qilardi. Biz esa hatto uni munosib tarzda dafn qila olmadik ham. Uni ochiq maydonda yolg'iz qoldirdik. U ajdodlarimiz tomonidan ko'p yillar ilgari o'rnatilgan urf-odatlarga amal qilardi. Yig'lama. Endi u bizni samodan turib kuzatadi. Bizning vazifamiz tabibni himoya qilish edi. Endi buyuk xonga nima deymiz? Uq Temur tabibning nabirasini o'g'irladi. Endi nima qilmoqchisiz? Uni ulardan qutqaraman. Tabibga bergan va'damning ustidan chiqaman. Bizni ta'qib qilganlarni unutdingizmi? Yo, Uq Temur bilan yana to'qnashishni istayapsizmi? Ko'ngilsizliklar haddan ortiq ko'payib ketdi. Ammo bu tabibning so'ng ko'ngilsizliklar haddan ortiq ko'payib ketdi. Ammo bu tabibning so'nggi istagi edi. Bir qizni deb o'lishga tayyormisiz? Men esa yo'q. Bunday o'lim topishni istamayman. Undan ko'ra buyuk xon oldida boshimni kundaga qo'yganim afzal. Bergan so'zimni qaytib ololmayman. Tabibga va'da berdim va uni bajaraman. Ortimdan borishga majbur emassizlar. Ixtiyor o'zingizda.
Ota, bir safar sizni xafa qilgandim. Esingizdami? Qachon? O'sha tongda bugungidagidek hamma yoqni tuman qoplagandi. Otning jilovini uzib yuborgandim. Bu voqeani eslay olmayman. Sen chinakam jangchi bo'lib ulg'ayding. Menga yordamlashib yubor. Bu terini Nachinning nabirasiga berib qo'y. Unutma. Tumanning qalinligini qarang. Sizlar shu yerda qolishingiz kerak. Hech biringiz ortimdan bormang. Odatlarimizga ko'ra, so'nggi jangga yo'l olishdan avval otlarga kumush sovut kiydirishimiz kerak edi. Shunday emasmi? Kumush sovutlarimiz bo'lmasa ham, senga sodiqmiz. Janob, har qanday taqdirda ham bizlar og'a inilarmiz. Biz Nachinning avlodlariga g'amxo'rlik qilishimiz lozim. Bu bizning muqaddas burchimiz. Albatta. Oldinda bizni qanday sinovlar kutmasin, qiyomatli do'stlar o'ntaligi abadiy birgadir. Olg'a do'stlarim. Chuh, jonivor. Chuh.
Tiz çök. Tiz çök. Keragi yok. Uni o'z holiga qo'ying. Qulayroq o'rnashib ol. Buvangning o'limi barchamiz uchun katta yo'qotish bo'ldi. U doim sening boshqalarga o'xshamasligingni ta'kidlar edi. Xo'jayin, doringizni ichib oling. Bera qol. Ortimdan yuring. Ular qochishyapti. Media.net siz izlagan filmlar makoni. So'nggi jang vaqti keldi.
Tulporimni kumush sovutda ko'ryapman. Bu jangda men qahramonlarcha jon taslim qilaman. Buha, men qayerdaman? Ajalingizning shundoqqina yonginasidasiz, janob. Voy ablah. Yaramas qul. Ortiq sening quling bo'lmayman. Aslo. Endi jahannamga borib, buvamning xizmatini qil. Uha, nima uchun? Nima uchun bunday qilding? Buha, qaynotangning qarorgohiga men o't qo'ygandim. Xotiningni o'ldirgan ham, bolangni dushman uchun tirik qoldirgan ham men edim. Otangning o'lishi uchun tabibni o'ldirgan ham menman. Men Xoq Temur bilan birlashmoqchiman. Sen bunchalik yovuz va hasadgo'y deb sira o'ylamagandim. Men qabila sardori bo'lishni istayman. Sen va otang yo'limga to'g'anoq bo'ldingiz. Otangni Chingizxon huzuriga jo'natganimdan so'ng azali orzuyim amalga oshadi. Qo'linglik, hurmatli xarxor o'ldi. O'z burchini bajarmagan askar o'limga mahkum. Men chinakam askarlik so'zimning ustidan chiqish uchun jonimni fido qilishga tayyorman. Janob, men qayg'uli xabarlar keltirdim. Nima bo'ldi? Hamma o'ldimi?
janob. Judolikka uchraganingizdan afsusdaman. Yaqinroq kel. Kel. Oğlum. Qay tariqa. Jon berdi. Javob ber. Janob. O'g'lingiz chinakam mardlarcha kurashib jon taslim qildi. Takabburlik botir o'g'lonlarga yarashmaydi. Fikrimcha sen chindan ham jasur jangchisan. Film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net tasx video portal. Bu araft, ushlanglar. Olg'a yigitlar.
Tezroq. Buha. Endi otlarimiz bor. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'limdan qutuldik. Xulun qabilasining yagona sardori endi menman. Men. Qanday jur'at etdi? Rafiqam bo'lishga rozimisan? Bu vayni hayotini saqlab qola olmaganimizdan afsusdaman. Ujim. O'g'lim, ko'zingni och. Bolaginam, ko'zingni och. Do'stim, Kiki. Media.net
Zimmaga yuklatilgan vazifani nihoyasiga yetkazish askarlik burchi sanaladi. Biroq ba'zan burchga bo'lgan sadoqat insondan katta qurbonliklar talab qilishi achchiq haqiqatdir. Ana shunday og'ir vaziyatda Araf nafaqat jasur jangchilar o'ntaligi, balki rahimdil insonlar o'ntaligi ekanini ham isbotladi. Xo'jayin, oldingizda aybdorman. Men buyruqni bajara olmadim. Tabibni huzuringizga keltira olmadim. Uning nabirasini olib kela oldim xolos. Nabirasini? Axir senga tabibning nabirasini emas, o'zini olib kelishni buyurgandim. Shunday. Janob, tabibning o'limi tamomila mening aybim. Barcha javobgarlikni o'z zimmamga olaman. Bo'lar ish bo'ldi. Sen jazoga loyiqsan va jazoga tortilasan ham. Qadimiy qoidalarga ko'ra bayroqni qaytarasan va hayotingga nuqta qo'yasan. Undan avval askarlaringni butunlay tarqatib yuborishing kerak. Janob, men jazoingizni so'zsiz qabul etaman. To'xtang, janob. Iltimos, uni kechiring. Saxir meni va buvamni qutqaraman deb askarlari va o'g'lidan judo bo'ldi. Bo'lgan ishlardan bexabar. Uni jazolasangiz, keyin bundan pushaymon bo'lasiz. Onmunxli, bas qil. Men tayyorman, janob. Men o'limga loyiqman va bunga tayyorman. Yo'q. Seni hech qanday aybing yo'q. Sen buyuk va jasur jangchisan. Sendan umrbod qarzdorman. Seni af etishlarini so'rashga ijozat ber. Janob, o'tinaman, uni kechiring. Buvam menga bor ilmini o'rgatdi. Men tabobatni yaxshi bilaman. Uning o'rnini bosa olaman. Saxirga shafqat qiling, iltimos. Qizning gaplari rost bo'lsa, vaziyat o'zgaradi. O'rningdan tur. Sen vijdonan o'z jazoingni so'rab kelding. Bu ishing bilan burchga bo'lgan sadoqatingni isbotlading. Buyuk xondan senga shafqat qilishini so'rayman. Menga aytadigan yana biror gaping bormi? Janob, mana shu bolani o'z farzandimdek qabul qilishga ijozat bering. Ajoyib fikr. Sening o'ntaliging bu kichkintoyni qutqarib qoldi. Unga Araf deb ism ber. Ehtimol u buyuk jangchi bo'lar. Bu Chingizxon askarlari haqidagi hikoya edi. Mo'g'uliston kengliklarida Araft haqida ko'plab rivoyatlar tarqalgan. Bizning ajib hikoyamiz ham ana shu rivoyatlar asosida yaralgan. Ularning avlodlari, ajdodlari kabi burch va sadoqat timsoli bo'lib mangu yashaydilar.